Периода ikkita jamoaga daraxt chizilgan. Bu jamoalarimizga, polisaxaridlar jamoasi va monosaxaridlar jamoasiga ichida so'zlar berilgan, 14 tadan so'z. Daraxtimizga bu jamoa faqat monosaxaridlarni topib belgilashadi, bu jamoa disaxarid bilan polisaxaridlarni belgilashadi. Xo'p, 1 minut vaqt beramiz. Bittadan olinglar. Riboza. Riboza kiradi. Yo'q, kirmaydi. Riboza kiradi. Kraxmal, mana yopishtiring, bering. Laktozachi? Kiradi. Maltozachi? Maltoza disaxarid. Laktoza. Laktoza ham disaxarid. Ichida aryuboza kirmaydi, sellyuloza kirmaydi. Sellyuloza kirmaydi, kraxmal kirmaydi, xitin kirmaydi. Glikogen kirmaydi. Aminokiseloza kirsa kerak. Sellyuloza. Bo'lmasam qolmaydi. Laktoza. Mana ular. Laktoza kirsa kerak. Biz bo'ldik. Kim bo'ldi? Biz. Laktoza. Xitin, saxaroza, glyukoza qo'shib qo'yibdi. Biz birinchi bo'ldik. Birinchi bo'ldik. Endi.